Elektr energiyasini uzluksiz yetkazib berilishi nafaqat iqtisodiy faoliyat turlari balki aholi uchun ham qulaylik hisoblanadi. Shu sababli tarmoqni yangi quvvatlar bilan ta'minlash, modernizatsiya qilish muhim ahamiyatga ega. Farg'onadan tayyorlangan lavha bilan mavzuni davom ettiramiz. Farg'ona viloyatiga olib kelingan quvvati 40 ming kilovat amper bo'lgan zamonaviy kuch transformatori O'zbekiston tumanida joylashgan Yaypan nim stansiyasiga o'rnatilmoqda. Mana bu yilda o'zida viloyatimiz bo'yicha 172 milliarddan ortiq mablag' ajratilgan. Bu o'sha 1225 kilometr tarmoq hamda 327 ta transformator punktlarini yangilash hamda modernizatsiya qilish ishlari amalga oshiriladi. Buning natijasida viloyatimizda 85 mingdan ortiq aholi iste'molchilarini hamda 12 mingdan ziyod tadbirkorlik subyektlarini elektr energiyaga bo'lgan talablari sifat darajasi yana oshirishga erishiladi. Yirik quvvatli yangi transformatorning to'liq ishga tushishi bilan 20 mingdan ortiq aholi xonadonlari va 150 dan ziyod ulgurji iste'molchilarga sifatli elektr energiyasi yetkazib berishga erishilmoqda. O'zbekiston tumanida joylashgan Sho'rsuv tog'oldi hududida bugun sanoat jadallik bilan rivojlanmoqda. Tumanning iqtisodiy taraqqiyotida asosiy driver etib qurilish materiallari ishlab chiqarish korxonalarini rivojlantirish tanlab olingan. Sho'rsuvda o'nlab korxonalar tomonidan sement, ohak, gips ishlab chiqarilmoqda. Ularning safiga aynan shu mahsulotlar ko'magida qurilish industriyasiga bo'lgan butlovchi materiallar tayyorlovchi korxonalar ham qo'shilmoqda. Tez fursatlarda ushbu kichik sanoat zonalarida barcha o'sha modernizatsiya ishlarimizni amalga oshiramiz. Buning natijasida o'sha tuman shaharlarimizda qo'shimcha tadbirkorlar faoliyat ko'rsatadi, ya'ni qo'shimcha ishchi o'rinlar yaratiladi hamda uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlashga erishiladi. Shunday kezda barqaror va uzluksiz tarzda elektr energiyasi ta'minotini yo'lga qo'yish hudud uchun o'ta muhim sanaladi. Fakti.